Sema as a meaning it's a hearing. Samo işitish, tinglash degan ma'noni anglatadi. 13. asrda yashagan Jaloliddin Rumi eski bozordan o'tib ketar ekan quloqiga bolg'achalar ovozi chalinadi. Bu tovushlarni jannatda eshitgani xotiriga keladi. Kutilmaganda u gir aylanib raqs tusha boshlaydi. This is love of God. And in every turning, he repeated the name of God. He says, Allah, Allah, Allah. Bu, Allohga muhabbatdir. Mavlona har aylanganda, Alloh, Alloh, Alloh deya Robbining ismini takrorlaydi. Samo zikirdir. Allohni yod tutmakdir. Chirpirak aylanayotgan darvishlar ham butun qalblar bilan sassiz, sadosiz Allohni zikr qiladilar. There are many many meanings and many many philosophy. Samo raqsida juda ko'p ma'no, ramz va istioralar, metaforalar bor. Avvalda qora libosimiz. Qora kiyim foniy dunyoning ramzidir. Raqs boshlashdan oldin u yechiladi. Bu go'yo ruhiy dunyoda qayta tug'ilishni ramzlantiradi. Qora libos tagidan qoladigan oq kiyim esa kafandir. Darvishlar bir ma'noda foniydan boqiy dunyoga ko'chgan insonlardir. Ular jisman yashasalar-da, ruhlari yerda emas. Bu nafsni, kibrni o'ldirishdir. Bunday holatda esa siz ruhan qayta tug'ilgan, ozod insonga aylanasiz. And the other example is our arm shapes. Ramzlardan yana biri qo'llarimizning shakli. Raqs payti o'ng qo'limiz ko'kka uzanadi, chap qo'limiz pastga. O'ng qo'limiz bilan Allohdan rahmat tilaymiz. Chapi bilan esa bu rahmatni boshqalarga ulashamiz. Yuzimiz esa yuragimiz, qalbimiz tomonga egilgan bo'ladi. Chunki Alloh qalbingizdadir. True to our heart because the heart is the place for God. After the sema we are feeling a peace. Samodan so'ng biz osoyishtalikka qovushamiz. Dunyo tashvishlaridan ozod bo'lasiz guyo. Bu nihoyatda ajoyib bir his. I am against to Men samoni tomoshaga yoki raqsga aylantirganlarga qarshiman. Ba'zan to'y marosimlarida ham buni ko'rasiz. Gohida sayyohlardan pul ishlash uchun qiladilar. Ayni paytda samo qilayotgan boshqa guruhlar ham bor. Ular samoni madaniyat o'laroq yashatishni istaydilar. Ular ham Allohning ismini takrorlashadi. Samozinlar orasida do'stlarim bor. Tomoshabinlar kimligi ularga farqsiz. Ular faqat o'z qalblariga boqishadi. Allohni zikr qilishadi. Agar samoni Alloh nomi bilan qilar ekansiz, uni qayerda tashkil qilishingizning ahamiyati yo'q. This ceremony.